Ayolsiz, turmushingiz bor, lekin boshqani o'ylab, boshqani sog'inib yashayotgan bo'lsangiz, nima uchun oilamizda baraka yo'q? Nima uchun erim ishlari yaxshi emas deb hech qachon so'ramang. Erkaksiz, turmushingiz bor, lekin boshqalarga qiziqasiz, boshqalarni o'ylab, boshqalarni sog'inib, kimnidir yoki yashayotgan bo'lsangiz, nima uchun meni oilam tinch emas? Nima uchun meni bolalarim sog'lom emas, kasal bo'laveradi? Nima uchun meni ayolim nuqul hayotdan norozi bo'laveradi deya ko'rmang. Chunki siz ayolmisiz, erkakmisiz, hamma energiyangizni boshqa o'shalarga solishtirish yoki o'ylash, sog'inish orqali yuboryapsiz. Oila birlashmayapti, oila butun emas, oilani omadi kelmaydi, oilani rizqi butun bo'lmaydi va bolalaringiz ham o'rtada na otasi borligini, na onasi borligini his qilib yashaydi. Chunki onani ham xayollari boshqa joyda, otani ham xayollari boshqa joyda yoki bittasiniki shunaqa. Oilada janjal to'polonlar bo'laveradi. Baraka bo'lishini xohlasangiz, bir-biringizni seving. Har kuni ermisiz, ayolmisiz, bir-biringizni bitta bo'lsa ham yaxshi xususiyatingizni toping. Bitta, har kuni bittadan topsangiz, 100 kunda 100 ta yaxshi xususiyatni topib, o'sha yomon degan eringizni, yomon degan xotiningizni sevib qolasiz.